Men bilaman hozir 95% odamlar hozirgi mana shu meni prямой efirimni ko'rayotganda uy olaman desa nalichiga ololmaydi. Ularda yo'q nalichi shuncha pul. Biroz zo'r mashina olaman desa, например, mamunga o'xshagan manikilarga o'xshagan yoki любой boshqasi inomarkaga o'xshasa nalichiga ololmaydi pul. Faqat kredit, qarz yoki biror narsasini sotib и так далее. Qanday qilib beqarz olish mumkin? Nimaga shundoq? Nimaga o'zbeklar постоянно qarzga narsalar oladi? Uy olaman desa qarz, to'y qilaman desa, tam Rossiyaga borib ishlab, birontasi ishlab kelish kerak и так далее. Mana kстати ekranda ko'rib turibsizlar. Meni yana bitta primerim. 29.975 ming rubl qo'ydim, plus 42 ming rubl чистым ishladim. Общий 72 ming bo'ldi. Nimaga shunday bo'ladi? Nima deb o'ylaysizlar? Mana chatga yozinglarchi o'zlaringizning fikrlaringizni aziz do'stlar. Nimaga mana shu o'zbeklar, tojiklar, mana bizning millatimiz постоянно qarzda yuradi? Постоянно minusda yuradi? Постоянно topolmaydi, jalba qiladi, u yomon, bu yomon, постоянно aytadi hayot qiynalish kelyapti, undoq deb. Nimaga Amerikada odamlar yaxshiroq yashaydi? Yevropada nimaga? Rossiyadan ham даже более-менее yaxshiroq yashaydi. Qani chatga mana yozinglar o'zlaringizning fikrlaringizni. Mana уже ko'raman chatda сообщениялар boshlandi. Endi maslaga hozir namoq qilishni boshlayman. Так, Aslan, investitsiya bilmaymiz. To'g'ri. Dальше. Jismoniy mehnatga o'rganib qolgan to'ppa to'g'ri. Mana siz to'g'ri aytibsiz. Что ular o'rgangan mana shu narsalarga. Ular даже o'ziga ishonmaydi ham, что men boshqa mehnat bilan ishlashim mumkin. Kallam bilan ishlashim mumkin. Ular meni qo'shnim, meni qarindoshlarim, ular bilan hammasi mehnat bilan ishlaydi, значит men ham shundoq ishlayman. Значит bu shundoq ekan deydi. Muhammad Ali finansiy gрамотность yo'q, chunki to'ppa to'g'ri. Moliyaviy bilim yo'q, to'g'ri. O'zbeklar bir-birimizdan bilim qiynalamiz, qizganamiz, qo'rqadi sarmoya kiritishga, o'qishga kirganlar zo'r bo'lib ketadi deb o'ylaymiz. Короче, do'stlar, yozayotgan narsalaring to'g'ri. Emaslarga yana bitta situatsiyani aytaman. Nimaga bizning odamlarimiz ichida kam? Mana buni qarang. Amerikada 52% odamlar investitsiya bilan shug'ullanadi. Har ikkinchi odam. Yaponiyani qarang. Что mana Yaponiyaning statistikasi endi. Yaponiyada, Amerikada biza mana 49-yilda уже investitsiya boshlagan. 30-yildan ham investitsiya bo'lgan. Bizning nimalarimiz? Qo'ylarni boqib yurganda, mollarni boqib yurganda, dashtada yurganda, tog'larda yurgan paytlarimizda Amerikadagi, Yevropadagi, Yaponiyadagi odamlar уже finansiy gрамотностьni shu paytda boshlagan izuchat qilishni. Shu paytda boshlab ular уже shu orqali pul ishlashni boshlagan. Biz hali qo'ylarni oldi sotdi qilardik. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistonda 1% odam ham yo'q. Mashina boshlaganni, investitsiya bilan yoki finansiy gрамота. Chunki maktabda bizga bu narsalarni o'rgatmagan hech kim. Do'stlar, xullas, давайте qanday kitobdi? Yoqibdimi sizga informatsiya? Xohlaysizmi o'zgarishni? O'zingizga ishonasizmi? Tayyormisiz energiya bo'lishga, bostirishga, motivatsiya olishga? Чтобы birovlarning gapiga quloq solmasdan, bu bo'lmaydi, u bo'lmaydi, mehnat bilan ishlash kerak. Всё. Otlashing buni. Agar siz tayyor bo'lsangiz, что всё. Menga farqi yo'q, odamlar nima deydi, nima demaydi. Qanday boshqalar ishlaydi, qanday meni qo'shnilarimiz kim stroykadamki, ayting, kim xohlasa, всё, men уже investitsiyadan farqi yo'q. Men aytganim yo'q, imенно meni investitsiyamga keling deb. Umuman, xohlasangiz web dizaynergami, xohlasangiz programmistgami, xohlasangiz biznesgami, просто kim tayyor bo'lsa, aloni bosing, biz bostiraylik наконец-то. Qachongacha biz shunday qilib yashaymiz? Qachongacha biz постоянно mana o'zbeklarni cho'rka undoq deb yuradi? Nimaga biz o'zimiz shunga ruxsat beramiz? Chunki biz o'zimizni поведениemizni shunday qilamizki, конечно-ki odamlar bizani shunday deydi. Nimaga? Misol uchun bir amerikanistni bironta shunday deydimi? Hozir kelsa, angliyachanini bironta bilmayman, fransuzni deydimi? Demaydi. Nimaga bizani deydi undoq odamlar? Nima uchun biza как ikkinchi sort bo'lishimiz kerak? Nima sababdan? Men shuni до сих пор tushunmayman. To paka biza odamlarga, boshqalarga ruxsat bersak,
Biza bilan shunday отношение qilishga. Top aka biza birovlarni buqini tozalab yurganimiz uchun uzr so'rayman shu gaplarimga. Top aka постоянно уборка qilib yurayotgan paytlarimizda kuryerlik bo'lib ishlamiz. Bizani shunday diyoradi odamlar. Keyin hech kim hayron bo'lmasin. Nimaga bizani o'ndoq deydi odamlar, nimaga bizani xalqimizni biz o'zimiz shunday qilamiz потому что. Deydi mana, например, odamlar aytadiki, что o'zbeklarni mana mehnatga zo'r, undoq zo'r, действительно zo'r. Lekin nimaga o'zini motivatsiyasini, o'zini energiyasini faqat uzr bilan gaplarni topolmayman. Yo, nima uchun? To'g'rimi? Aziz, mana o'zingiz просто savol bering. Nimaga ko'plar faqat mashina, даже mana biznesga yoki programmistlik huquqi, yo'ma programmistlik emas, men stroykaga borib ishlayman dedi. Bu ham xafa bo'lma agar seni gastarbayter desa, churka desa, nderuskiy uska glaza desa, xafa bo'lma bo'lsam. Xohlamasang mayli, gapnes.